Заслонка ni qorayib ketgandan qaranglar, hech bo'lmasa har bir 30 mingda заслонка larni tozalab turishni maslahat beraman. Og'amiznikini ham hozir заслонка larni чистка qilib, Gentrada bilasizlar, kasal bor. Haydab kelib svetoforda to'xtagan vaqti bir marta durtib qo'yadi коробка si. Shu durtishlarni yo'qotib, zo'r yuradatib, programmalarni ham yaxshisini yozib beramiz. Trekker 2 akamiz og'amizni bir dona kilti yo'qolgan, hozir запаска kilit taqagan ekan. Xudo xohlasa, запаска kilitlarini yana bir dona kilit qo'shib, programmalarni yozib beramiz. Qaranglar, yana запаска kilit taqagan ekan. Yana bir kilitlarni qo'shib beramiz. Bu yerda ham Trekker, bu yerda Cobalt, заслонка lar чистка, programmalari. Bizada konkurs o'tkazilib turibdi. Xudo xohlasa, konkursda yana birinchi o'ringa Umra safari qo'yilgan. Umra safarini yutib olish imkoniyatini ega bo'ldingiz. Doimdan hozir xolis fikrini so'raymiz. Doyi, programma yozildimi mashinangizda? Nechik bo'ldi? Ajoyib. Yaxshimi? Hamma taklif etaman. Xudo xohlasa, ana shu umrani yutib olish imkoniyatini ega bo'ldingiz siz hozir. Rahmat. Nasib bo'lsa, 30-dekabr kuni g'oliblarni aniqlab, o'shada hammangizni Komfort Tuningda kutib qolamiz. Rahmat.